Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Mana tog'a цилиндровка ni dahshatmisan, dahshati. Bunaqasi xudo xohlasa kinolarda bo'ladi. Tog'a цилиндровка, mana. Mana haqiqiy tog'a цилиндровка larni dahshatlardan keldi. Bir emas, ikki emas, uchtasi keldi. Xudo xohlasa mana ertaga talamon boshlanadi. Kim ulgursa o'shaniki. Tog'a цилиндровка. Bunaqasi bitta bo'ladi ana. Ajoyib. Bunaqasi lekin kamdan kam bo'ladi. Kinolarda bo'lardi. Hozir mana hayotda ham xudo xohlasa bo'lyapti. Uni qaranglar. Ko'z degan Esmeraldaga o'xshaydi. Esmeralda. Voy, ajoyib. Tog'a цилиндровка bu o'zi hamchi iftorlikka qaymoq bo'pti-da bu. Voy voy, gap yo'q. Eng qizig'i, bunaqa furalarimizdan juda juda ko'p заказ lar olaveramiz. Oldindan заказ lar olamiz. Qanaqa yo'l bilan bo'lsa farqi yo'q. Qilib beraveramiz. Pul o'tkazishmi? Naqdmi? Клиент bo'lsa biz. Shopir aka, цилиндровка zo'r ekanmi? Ehtiyot qilib olib keldingiz a? Salonga yasaymiz. Ha, gap yo'q. Bunaqasi bitta Rossiyada. Yo'q boshqa joyda. Rahmat sizga. Gap yo'q. Ana. Qariyam bor işte. O qorlari bilan yashang. Mana Shopir akamiz gap.